Barchaga assalomu alaykum VIP kazino obunachilari. Так, boshlaymiz. Так, bu yoqdan hozir bitta o'yin o'ynaymiz. Kazinoda, Mospetda bemalol bolalar bir strategiya qilib kazinoni bugun bang'latamiz. Bular nima qiling? Ko'tarish kerak edilar. Давай oldim bitta, ey сука. Bo'ldi oxirgisi, bersa berdi, bo'lmasa chiqamiz. Lekin yibbat diskavat bo'ldi, bor o'zi ham. Banan ishlaydimi? Banan, banan, banan bor. Tarvuzchi. Tarvuz bormi? Tarvuz bormi? Tarvuz bormi? Yaxshi, yashil даже. Иксовка, бля, пожалуйста, сука. 2 million. Yaxshi, nice, бля. Ishlab ket. Пожалуйста. Давай, давай, иксовка, иксовка, иксовка shu yoqqa kerak, 50x kerak, 50x kerak, пожалуйста. 50x kerak, бля, shu yoqda. Va yaxshi, бля, yaxshi, сука. 13 million 800, yaxshi bang'latib borib, spin borib, вообще man, бля, shokda hozir. Kazinoni shuni shu uchun aytadilar, бля, yibrat нахуй, berib yuboradi нахуй. Buni o'ynagan biladi jalab. Yaxshi, бля, nice, сука. Qanju, бля, berib qo'ydi-yu bu, бля, нормальный. Telegram o'tib olamiz, YouTube beyosida bor, bolalar yebat розыгрыш qilaman, bor, бля. Chotal нахуй полный.